Assalomu alaykum, siz bilan jurnalist News Sport informatsion xabarlari. Bugungi dasturimizda Xavi O'zbekiston klubi AGMKdan yordam so'rab murojaat qilgan. Bu haqida Faxriddin Ro'ziyev ma'lumot berdi. Kuni kecha Real'ga yengilgan Javier Hernandezning o'zbek futboliga aloqador kichkina hikoyasi bor. Gap shundaki, Toshkentda mehmon bo'lgani, Nasaf va Paxtakor darvozasiga urgan gollari haqida emas. Barcelona afsonasi bundan 1 yil oldin AGMK rahbariyati bilan bog'lanib, Olmaliq klubidan yordam so'ragan edi. Yodingizda bo'lsa, AGMK Osiyo Chempionlar Ligasi 2021-yilgi guruh bosqichida ishtirok etib, o'z kvartetida oxirgi bo'ldi. Ayni paytda Xavi boshqaruvidagi Al Sadd F guruhini 2-chi o'rinda yakunlagan. Dohaliklarning play-offga yo'llanma olishi uchun Mirjalol Qosimov shogirdlari so'nggi turda Tojikistonning Istiqlol klubini kamida 2 ta to'p farqi bilan yutish kerak edi. Shu tufayli Kataloniyalik professor AGMK jamoasi bilan bog'lanib, g'alaba uchun premiya taklif qiladi. Biroq Al Hilol kutilmaganda 6-chi turda Shabab Al Ahliga yutqazib qo'ydi. Xullas Al Sadd guruhda qolib ketib, AGMK futbolchilari taxminan 100 ming dollar premiyani qo'ldan chiqarishgan.